Mana, aziz muxlislar, Hasan akani sexiga keldik. Andijon tuman, Yangiobod mahallasi. Mana Hasan Assalomu akani. alaykum, yurtdoshlar. Mana кухонный уголок larimiz razmerlarida bor. Mana 7 xil, 8 xil, boshqa yerda ham bor. Chiqqanicha joyladik. 190 ga 170, 160 ishlarimiz. Parchalikalik ichi ochiladigan. Mana, yurtdoshlar, mana ichlarini ham ko'ringlar. Diska, российский diskida bo'lgan. Мочалка si mana yaxshi, akalar. Mana ichida пуфик i bor. Mana har xil rangda 5 ga мочалка tugmalari ham 5 li nima мочалка da bo'lgan. 19 30 ta bo'ladi, mana hammasi displeyda, mana hammasi bo'lgan. Mana chiqib ko'rsatamiz, mana akalar. Mana мочалка lar mana ishgan holatda qaytaveradi, akalar, mana. Mana ranglarimiz har xildan bor, xudo xohlasa, inshaalloh. Mana hammasi ochadi. Bitta faqat mana shu burchak ochib beraveradi. Qo'l taxtalari bilan sizlarga mana yangi yilda, mana yangi yil boshida oldida 100 dollardan kun bozorgacha доставка si bor. Qilib beraveramiz. Aytgan razmerda pampers deysizmi, katta уголок deysizmi, xona taxtalari bilan qilib beraveramiz. Bu kichik standart ishlarimiz 1 300 000 dan beraveramiz standart. Tanlab olishinglar o'zinglardan, akalar. Mana hamma ishlarimiz mana har xil. Mo'shi opalar, akalar, ko'rsanglar, nam salfetkada.